O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, Qurolli kuchlar Oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyatidagi harbiy qismga tashrif buyurdi. Mamlakatimiz mudofaa tizimida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, qo'shinlarning jangovar salohiyati va harbiy ma'muriy sektorlar faoliyatini yanada yuksaltirishda muhim omil bo'lmoqda. Mazkur qismda ham harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarligini oshirish uchun barcha shart-sharoit yaratilgan. Davlat rahbari harbiy qismda yaratilgan sharoitlar, chegarani qo'riqlashda qo'llanilayotgan harbiy texnika va qurol aslahalarini ko'zdan kechirdi. Bunda uchuvchisiz uchish apparatlarining ahamiyati alohida ta'kidlandi. Ularni ishlab chiqarish masalalari muhokama qilindi. Qurolli kuchlarimizning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, shaxsiy tarkibning shayligi, zamonaviy qurol aslahalar, uchuvchisiz uchish apparatlarini boshqarish hamda ularga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi.